Salom hammaga, sizlar bilan Karimov PUBG. Bugun bolalar 6 dona простой keysimiz bor ekan, mana shuni ishlatib yuboramiz, onasini emsa. Bam bam etkizib mifiklar tushirib beraman hozir, qarab turinglar. Taktikani o'rganib olinglar. Taktika ketishiga 3 kun qolganda otish. Mana bunday qilib tashlaysizlar. Okay. Keyin vaqtkasini bosasizlar. Vaqtdagini bosib turib, pastga tushib, bitta 20 ta серебро bilan 10 ta серебро ni bosib turib, bam etkazdirasizlar. Bu pax degandan keyin пропустить bosib yuborasizlar. Birinchisida bermaydi. Mana buni vaqtga berdi. Ha, mayli, nicho. Mayli, bunlardan ham bersin. Keyin boshni o'ziga bosib turamizda, boshni o'ziga bosib turib, bag'da vaqtli mifikka bosamiz. Taktika deyiladi-da bu bolalar. Ha, ketdi, mana tushdi. Mana tushdi. Bu keysda o'zi taktikasi propustить bilan olishdi. Boraman, qayta-qayta beraverman. Propustить bilan bam damday qilib turib, damday qilib turib, damday qilib turib yuziga kiramiz, chiqamiz. Mana shunda bermasa ko'tman, 100% berdi mana shunda mifik. Qarang, tomosha qilinglar. Bermasa ko'tman. Hazillashdim.